Соска. Tinchlantirish uchun ishlatiladigan silikon buyum. Chaqaloqlarga. Somsa. Milliy taom. Latta. Mato. Qo'yliq. Bozor. Cho'llash. Hosildorlikning pasayishi. Cho'lga aylanishi. Bodring. Vitamin. Qovoqdoshlarga mansub sabzavot. Baqlajon. It uzumdoshlar oilasiga mansub sabzavot. Banan. Energiya manbai. Vitamin. Meva. Oqsilga boy meva. Ananas. Bromelain fermentini saqlaydi. Пылесос. So'rib tozalovchi elektr qurilma. Barmoq. Harakatlanuvchi tana a'zosi. Головка. Biror a'zoning yuqori yoki yumaloq qismi. Подкаблучник. Xotinga bo'ysunadigan erkak. Har bir so'zni to'g'ri ishlatishga harakat qilamiz. Madaniyat ila, hurmat ila, to'g'ri yo'lda Nilufaringiz.